6-oktyabr yakshanba kuni Toshkentning Olmazor tumanida yuz bergan yo'l transport hodisasi natijasida 23 yoshli yigit halok bo'ldi, deb xabar beradi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati. Ma'lum qilinishicha, yo'l transport hodisasi tungi soat 1:40larda Farobiy ko'chasida sodir bo'lgan. Nexia 3 avtomobilni boshqargan 23 yoshli fuqaro ko'chani yorituvchi metal ustun bilan to'qnashib, og'ir tan jarohatlari olgan va voqea joyida hayotdan ko'z yumgan. Yo'l transport hodisasining taxminiy sababi sifatida haydovchi tezlikni oshirib boshqaruvni yo'qotgani aytilmoqda.